بسم الله الرحمن الرحيم العطف باغلوچ العطف تابع يتوسط بينه وبين مطبوعه أحد هذه الحروف عطف تابيدر وبلان مطبوسن أرتسده Bu harflardan birortasi vositachilik qiladi. Va hiya va atf harflari al wawu wal fa'u va summa va aw va am va lakin va la va bal ka astaizu billah جاء نصر الله والفتح Allohning nusrati va fathi kelsa degan misolda nasrullohidagi zammani fathga olib berib vav o'rtada vositachilik qilyapti. Amsilatun misollar Yasudur rajulu bil ilmi wal adabi kishi ilm va odob bilan ulug' bo'ladi dakhala inda sultonil ulama'u fal umara'u sulton huzuriga olimlar keyin boshliqlar kirishdi fa ketma-ketlikni dalolat qiladi. Olimlardan keyinoq boshliqlar kirishdi. Xoraja shubbanu summa shuyuxu. Yigitlar chiqishdi, undan keyin qariyalar. Bu yerdagi summa bir ozdan keyin degan ma'noni beradi. Astaizu billah labithna yawman aw ba'da yawmin bir kun yoki ba'zi bir kun qoldik yoki unisi yoki bunisi aqoribun am ba'idun ma tu'adun sizlarga va'da qilingan narsa yaqinmi yoki uzoqmi sawa'un alayna أو عذت أم لم تكن من الواعظين برابر در بزگه وز نصيحت قلسن هم ياكي وز نصيحت قلوچ لردن بولمسن هم لا تكرم خالدن لكن أخاه خالدن حرمت قلما لكن أكسن Hurmat qil. Akrimis soliha lattoliha. Solih insonni hurmat qil. Ahmoqni emas. Demak, la atf bo'lyapti. Ma safara Mahmudun bal Yusufu. Mahmud safar qilmadi. Balki Yusuf safar qildi. Tamrinun mashq. Wasit huruf al-atfi بالتعاقب بين لفظي الذهب والفضة عطف حرفلارını ketma-ketlikda oltin va kumush lafzlarini o'rtasiga qo'y qo'yib chiq وانتق بهما مرفوعين ومنصوبين ومجرورين في تراكيب taqtazi zalika va ikkalasini ikkita lafzni raf holatda nasb holatda jar holatda ana shu tarkib taqozosiga ko'ra gapir so'zla ya'ni masalan raf o'ringa qo'yib haza zahabun va fizzatun deymiz yoki nasb o'rniga qo'yib ra'aytu fiddata va zahaba deymiz
Hokazo, demak, har bir o'ringa qo'yib chiqamiz. Bunda va'ni qo'yib bo'lganimizdan keyin fa'ni, summani, avni va hokazo davom ettiramiz.